Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni homiladorlikning ilk davridagi o'zgarishlar mavzusi bilan tanishtiraman. Homiladorlikning ilk davrida quyidagi o'zgarishlarni sezish mumkin. Bosh og'rig'i, ko'p uxlash, hojatga tez-tez borish, ishtahaning yo'qolishi, ko'ngil aynishi va qayt qilish, sho'r narsalarni yoqtirish. Bular bola talabiga muvofiq organizmdagi germanal o'zgarishlar alomatidir. Me'yoriy ravishda kechayotgan homiladorlikda odatlar homiladorlik toksikozlari bo'lib, 12 haftadan so'ng o'tib ketadi. Ammo ayrim homiladorlarda yuqoridagi barcha o'zgarishlar bo'lmasligi ham mumkin. Ular homiladorlikning dastlabki haftalarini ko'pchilik homiladorlarda uchraydigan ko'ngil aynishi va qusishlarsiz o'tkazadilar. Agar sizda shunday bo'lgan bo'lsa, sizga faqat havas qilish mumkin. Chunki organizmingiz ortiqcha zo'riqishlardan xoli bo'ladi. Teridagi dog'lar, ularning ko'payishiga quyidagilar sabab bo'ladi. Ko'p vaqt quyosh nuri ostida bo'lish, folik kislotasining yetishmasligi. Teridagi dog'lardan xavotirga tushmang. Ular tuqqaningizdan keyin tezda o'tib ketadi. Homilaning qimirlashi. Homiladorlikning 7-chi haftasidan homila qimirlay boshlaydi. Lekin uni onalar kechroq 14-26 haftalar oralig'ida payqashadi. Quyidagi holatlarda homilaning faolligi ortadi. Onasi tinch holatda bo'lganida. Onasi ovqatlangandan so'ng. Bunga ovqatlangandan so'ng qondagi qand miqdorining ortishi sabab bo'lishi mumkin. Onasi qattiq hayajonlanganda va xafa bo'lganida. Bunda bola ko'p qimirlashiga onaning qonida adrenalin miqdorini oshishi sabab bo'ladi. Og'riqlar. Homiladorlik vaqtida qon ketishi barchaga vahima uyg'otadi. Taxminan har 5-chi ayolda homiladorlikda oz-ozdan qon ketadi. Ammo ko'pchilik holatlarda bu ona va homila uchun xavf tug'dirmaydi. Kuzatuv natijalariga ko'ra, qon ketish holati ko'pincha ilk 3 oylikda sodir bo'ladi. Bunga bir necha sabablar zamin yaratadi. Bachadan og'zining shikastlanishi, oylik hayz kunlari, homiladorlik gormonining yetishmasligi, homila tushishi. Bu holatda qon ketishi qorindagi kuchli og'riqlar bilan kechadi. Buning ilk alomatlaridayoq shifokorga uchrashing. Balki hali homilani saqlab qolish mumkindir. Bachadon naychasidagi homila. Homiladorlikning 1000tadan bittasida urug'langan tuxum hujayra bachadonga tushmay, bachadon nayida turib qoladi. Bunga sabab tuxum yo'lidagi chandiqlardir. Ular tuxumdonlar shamollaganda hosil bo'ladi. Salomat bo'ling.